Bugünseler bilen amlik satılar mavzusu boyunca tanışıp çıkarmız. Amlik satılar sözüge özü şundağım etibar karatin. Demek amin, biz bundan aldım ötken mavzumuz ve kislata sözüge etibar karatiler. Demek iki tip funksiyonel grupası mavcud bulgen birikmelerde kusablasayan bulurad. Şimdi amlik satılarda hasıl buluşuyla iki xil farazlar keltiriladi adabiyotlarda bittas aytiladi. Agar bironta bir deydi mana amin, birat amin de yozaylik mana mana etilamin. Ha? Şu etilamin bolsa etilaminde mana bu yerlerde vodorodlari bor. Bilamiz-a shuni? Demak etilaminde vodorodlarini birontasini xo'p karboksil guruh bilan o'rin almashinishi natijasida kelib chiqqan birikmalar deb o'ylashadi. Mana vodorod i mana bu yerda karboksil guruhi turibdi. Aynan shu ikkalasining bir-biri bilan o'rin almashilishligi natijasida paydo bo'lgan birikmalar degan bir gumonlar bor. Endi nariga bir boshqa farazlarga ko'ra ko'radigan bo'lsak, mana bu biz o'zimizni biladigan sirka kislotasi, mana shu sirka kislotasining mana shu qismlarda joylashgan vodorodlarni, ya'ni radikal qismini bironta bir vodorodini amino gruppa bilan o'rin almashinishi natijasida yuzaga kelgan birikmalar deyiladi. Shuning uchun ikki xil holat bor, baribir ikkalasi ham bir ma'noni beradi. Va o'rtada hosil bo'lgan kislota mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi endi. Demak, mana bu qism i bu yerda endi vodorodning o'rniga NH2 kelish hisobiga paydo bo'lgan. Ko'ryapsizmi demak? Mana shunday holatda hosil bo'lgan birikmalar deb o'ylash mumkin. Demak, uni tarkibida ko'rib turibsiz, ikkita funksional gruppa bir paytni o'zida. Demak, karboksil gruppa ham bor, amino gruppa ham borligi uchun ikki xil funksional gruppaga ega bo'lgan birikmalar hisoblanadi. Xo'p, endi bularni qanday qilib nomlash mumkin? Endi nomlanish masalasiga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, bu nomlanishlar ikki xil nomlanish bor. Asosan men sizga tushuntirib beraman. Bittasi trivial nomenklatura bo'yicha, trivial bu endi tarixiy nomenklatura bor i keyingisi o'sha IUPAC nomenklaturasi bo'yicha. Demak, IUPAC ya'ni sistematik nomenklaturamiz bo'yicha nomlash ilojisi bor. Demak, juda ko'p amniksalar, juda ham ko'p, deyarli hammasi desa ham bo'laveradi. Trivial nomenklatura bo'yicha nomlanish kelishilgan, o'sha qadimgi nomlanish bu qolgan. Masalan, shu hozir mana bu yozgan mahsulotimizni, mana shu yozgan mahsulotimizni glikokol degan nomi bor, ya'ni shirin ta'm beradigan modda bo'lganligi uchun glikokol degan nom beriladi. Xo'p, yana o'sha alanin degan aminokislotalarni eshitgansiz, u nimadan bor? Glitsin degan aminokislotalarni eshitgansiz. Masalan, mana shuni ham glitsin aminokislotasi deyishimiz mumkin bo'ladi. Bu trivial nomenklatura bo'yicha nomi. Endi IUPAC nomenklaturasi bo'yicha buni nomlaydigan bo'lsak, undan avval sizga tushuntirish kerak bo'lgan narsa, qarang, IUPAC'ni tushuntirishdan avval aminokislotalarni qanaqangi turlari mavjudligini, funksional gruppalarni ham soni turlicha bo'lishi mumkin-da. Masalan, aytaylikki, o'sha hosil bo'layotgan aminokislotani ichida agar bitta NH2 i bitta karboksil guruh bo'ladigan bo'lsa, karboksil guruh bo'ladigan bo'lsa, biz bu aminokislotalarning nomini monoamino mono karbon kislotalar degan nom bilan nomlaymiz. Tushunyapsizmi? Ikkalasiga mono so'zini qo'shib aytasiz. Monoamino mono karbon kislotasi. Tushunarli? Mono amino demak, aynan mana shunaqa monoamino monokarbon kislotamiz, mana shu. Tarkibida bitta karboksil guruhi bor, bitta amino guruhi bor. Buni tushundilaring. Endi agar mabodo ikkita amino guruhi bor bo'lsa-yu, bitta karboksil guruh bo'ladigan bo'lsa, buni nomi mana bunday nomlanadi. Demak, diamino monokarbon kislotasi.
Gördünüz mü? Demek diamino monokarbon kısaltası. Eğer şu hala tezkere bulup bitti amino grupa buladigen bu sayı endi ikkita karboksil grupa buladigen bu sayı endi uzun uzun çünü türüpsiz ne buladigenliğine? Demek monoamino dikarbon kısaltası. Ko'rasizmi demak? Mana shunday holatlarda nomlashimiz mumkin bo'ladi. Agar bunaqa funksional gruppalar soni ko'payadigan bo'lsa, o'sha grekcha sonlardan foydalanib D, A, 3, tetra degan o'sha qaysi funksional gruppa bo'lsa, o'sha funksional gruppani sonini shunaqa grek sonlari bilan ifodalab turib tushuntirish mumkin bo'ladi va shunday holatda nomlashimiz mumkin amino kislotalarni. Endi IUPAC nomenklaturasi bo'yicha nomlaydigan bo'lsak, mana yuqoriroq vakillaridan nomlaylik. Mana bizda karbon kislotasi turibdi. Endi aytaylik, mana shu qismga amino birikma kelib joylashgan. Xo'p, siz nomlayotgan vaqtingizda hushyor bo'lib qarangki, amino gruppa bilan bundan oldin aminlar mavzusini o'tganingizda amino gruppa qayerda bo'lsa, o'sha tomondan raqamlanish boshlangan edi, to'g'rimi? Ana endi bu yerda funksional gruppa jihatidan karboksil guruh ustun turadi-da, karboksil guruh qayerda turgan bo'lsa, o'sha yerdan raqamlanadi. Bu birinchi qoidasi. O'yin eng uzun zanjir tanlanadi. Ikkinchi qoidasi, eng uzun zanjirni tarkibida amino guruh bo'lishligi shart. Bu uchinchi qoidasi. Tushundingizmi nomlashni? Xo'p, ketdi raqamlayapmiz. Demak, birinchi uglerod, ikkinchisi 3 va 4-chi holatlar mana. Endi nechinchisida amino gruppa turibdi buni? 3-chisida amino guruh turganligi uchun buni nomlayotgan vaqtimizda, demak, 3 amino qaysi kislotasi bu? Buton kislotasimi? Demak, 3 amino buton kislotasi degan nom bilan nomlashimiz mumkin. Demak, 3 amino buton kislotasi bo'ldi. Tushunarlimi? Mana endi yana bir boshqacharoq vakillarni ko'rishimiz mumkin. Endi mana, agar mana shu ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, demak, eng uzun zanjir qayerdan topamiz degan savol bo'lsa, qarang. Biz mana bu holat bo'lgan taqdirda, mana bu yerda uglerod, mana bu yerda yana bitta uglerod bo'lgan taqdirda ham, mana shu ko'rinishda bo'lsa ham, siz shoshilib qolmang. Birinchi eng uzun zanjir mana bu ekan deb o'ylab qolmanglar. Xo'pmi? Aytyapman haliginda ham. Birinchi qoida karboksil guruhdan boshlab raqamlanadi. Bu birinchi qoidasi. Mana birinchi qoida bo'yicha amal qildik va bir belgiladik. Ikkinchi qoida karboksil guruhdan raqamlab borilganda eng uzun zanjir tanlanadi. Eng uzun zanjirni tarkibida 3-chi qoida amino guruh bo'lishligi shart. Demak, mana bunday tanlab bu yoqqa olib ketadigan bo'lsak, bu eng uzun zanjir bo'ladi, lekin amino gruppa bo'lmaydi-ku buning ichida. Tushunasizmi? Shuning uchun eng uzun zanjir o'zgaradi. 2 bu bo'lyapti, 3 bu bo'lyapti, 4 bu bo'lib, bu yoqqa o'tmaymiz, mana 5 eng uzun zanjirda. Tushundingizmi? Mana endi bu 6 bo'lib, mana shu ko'rinishda raqamlanadi. Xo'p, endi buni nomini qanday nomlaymiz desa, xo'p, nechinchisida amino gruppa turibdi? 5-chisida turganligi uchun 5 amino. Endi 4da nima turibdi? Propil radikali turibdi, 2da metil radikali turibdi. Shuning uchun biz bunday qilib nomlaymiz, demak, ketdi. 5 amino. 5 amino. Endi 2'de metil turganligi uchun 2 metil. 2 metil. Endi 4'de propil turganligi uchun 4 propil. 4 propil. Xo'p, eng uzun zanjirimiz nechta uglerodli bo'ldi? 6'ta uglerodli bo'lganligi uchun geksan kislotasi degan nom beriladi.
Tushunarlimi? Demak, nomenklatura mana shunday holatda nomlash IUPAC mana shu holatda tushuntiriladi. Endi yana qanaqangi xo'p, nomlashlarimiz mavjud. Endi uni ham tushuntirib qo'yishimiz kerak. Aynan o'sha siz yozayotgan aminokislotani tarkibida, demak, mana shu holatda tasavvur qilib bo'ladigan bo'lsa, birinchi uglerodtan keyin keladigan ikkinchi uglerod mana sistematik 3 mana bu 4 bu bo'ladigan bo'lsa, mana shu uglerodning nomini bilib olinglar. Alfa uglerod ham deyiladi. Buni karboksil karbonksatalar mavzusidan ham bilasiz. Betta gamma agar mana bu yerda yana uglerod bo'ladigan bo'lsa, mana bunda epsilon belgilari bilan belgilangan. Nimaga bu 5-chi uglerodga aslida to'g'ri keladi. Endi shu alfa, beta, gamma, epsilonlarda qaysi qismida amino grupa turgan bo'lsa, o'sha nom bilan qo'shib nomlab qo'yishingiz mumkin. Agar mana shu 1-chi qismda NH2 grupa turgan bo'lsa, siz buni alfa amino pentan kislotasi degan nom bilan berishingiz mumkin. Tushunarlimi? Alfa amino pentan kislotasi. E'tibor berib qaratinglar amino gruppani qayta turganligiga. Tushundingizmi? Mana sizga yana bitta nomenklatura. Xo'p, izomeriya masalasini ko'rib chiqamiz endi. İzomeriyani qanaqa turlari bor? Xo'p, albatta zanjir izomeriyasi kuzatiladi. Ya'ni zanjirning tarmoqlanishi hisobiga izomeriya kuzatilaveradi. Qanday endi o'sha funksional gruplarını ushlab turgan yuqori vakillarda ko'raveramiz buni. Xo'p, mana shu holatda aytaylikki NH2 grupa turibdi. NH2 grupa turibdi. Madda ham yana bitta uglerod bor deb hisoblaylik. Xo'p, endi buni qanday ko'rinishda yozishimiz mumkin? Mana bu holat tarmoqlanib. Mana bu holat tarmoqlanib. Xo'p, uglerod bu yerga o'tib, uglerod bu yoqqa o'tib turib, mana shu yerdan boshlab NH2 grupa joylashib ketsa, mana qarang mana shu propil holatida izopropil holatga aylanib qoldi xolos. Bu muammo qiladigan joyi yo'q. Mana shuni hisobiga tarmoqlanib ketilaveradi. Endi nomlayotgan vaqtingizda endi eng uzun zanjir va shunday nomlab mana shu kecha mana bu yoqqa chop kelishingiz mumkin bo'lar ekan mana. Ko'ryapsizmi? Shu holatda nomlaysiz. Bu zanjirni o'sha tarmoqlanish hisobiga bo'layotgan izomeriyalardan bittasi. Hop, yana bo'lishi mumkin. Zanjirni tarkibida o'sha funksional gruppani holat izomeriyasi ham kuzatiladi. Demak, biz mana buni yozadigan bo'lsak, amino gruppa bo'lishi mumkin. Mana bu yerda joylashgan bo'lishi mumkin. Ha? Shu holatni o'rniga, demak, mana bu yerga ham joylashtirishimiz mumkin. NH2ni ikkinchi holat maddadan olib tashab turib, endi yoki mana bu qismga ham kelib joylashishi mumkin bo'lar ekan. Xullas kalom, joyni o'zgartirish hisobiga funksional gruppani joyi o'zgarsa, funksional gruppaning holat izomeriyasi deb nomlanardi, bilasizlar. Mana shunaqa kelib nomenklatura bo'yicha nomlayverasizlar. Qayerda turgan bo'lsa, o'sha nom izomeriya turi bo'yicha, demak, mana shular uchalasi ham bir-biriga, mana bu yerga ham biriktiradigan bo'lsangiz, 4 ta izomer bo'ladi mana shu o'zida amino gruppani holatini o'zgartirganligini hisobiga. Tushundingizmi? Endi agar mobodo karboksil gruppani o'zgartiradigan bo'lsangiz, u karboksil gruppa asosan endi siklet vazifasini bajarayotganligi uchun karboksil gruppani joyi o'zgartirilishi nimasi ahamiyatga nima desa bo'ladi? Ko'rilmaydi uniki. Amino gruppani joyi o'zgartiriladi. Shuni hisobiga nomenklatura keltiriladi. Tushunarli nomenklaturasi. Endi o'sha izomeriyasi deganim. Endi olinish masalasiga o'tib ketamiz. Demak, aminokislotalar qanday yo'llar bilan sintez qilinadi? Endi avval biz bilishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlardan biri shuki, mana shu barcha aminokislotalar juda ko'plari biologik faol bo'lgan moddalar, juda ham muhim bo'lgan organik mahsulotlarda tarkibida aminokislotalar uchraydi. Masalan, oddiy alfa aminokislotalarini ko'radigan bo'lsak, bular o'sha bizni butun strukturamizni tashkil qilgan oqsillarni asosiy tuzilma birliklari hisoblanadi. Shuning uchun men sizga birinchi olinish usulini o'zini tushuntirayotganimdayoq aytib o'tyapmanki, oqsillarni tarkibida bo'lganligi uchun ularni gidroliz qilish hisobiga biz aminokislotalarni ajratib olishimiz mumkin ekan. Va yana shuni esdan chiqarmanki, oqsillarni gidrolizidan hosil bo'lgan aminokislotalarning barchasi alfa aminokislotalar hisoblanadi. Alfa so'zining ma'nosini tushundingiz? Karbon kislotada alfa holatga, ya'ni ikkinchi uglerodga
Demek amino grupa joylashadigan bo'ladi. Doğru mu? Aynen şu ko'rinishdagi aminokislotalar sintez qilinadi. Demek ularni demek umumiy holatda keyin ko'rib chiqamiz hozir yana. Ungacha yozib qo'yamiz. Demek oqsillardan ajratib olinarkan aminokislotalar gidroliz qilish hisobiga. Ana endi ikinci holatni ko'rib chiqaylik sizlar bilan. Qarang. İkinci holat aynen bironta bir karbon kislotasi, mana karbon kislotasini yozib oldik. Mana shu karbon kislotasini xo'p, brom yoki bironta bir o'rinbosar bilan reaksiya kirishmi, xlor bilanmi, radikal o'sha o'rin olish reaksiyalari hisobiga aytaylik, mana bu qismiga galogen kelgan, bironta xlor kelib joylashgan deylik. Endi mana shu mahsulotga, biz amiyak qo'shadigan bo'lsak, o'rtada qanday reaksiya amalga oshadi? Aynan amiyakni, demak, mana shu qismidagi 3ta vodorodni o'rniga, mana men sizga tushunarliroq qilib yozaylik. Mana bu yerga 2 qo'ysak, 1ta vodorodni mana bu yerga tashqariga, demak, ajralib chiqib turibdi. Mana uchalasini yozib oldim mana. Endi u mana bu xlorni o'zi bilan nima qilar ekan? Olib chiqib ketadi mana shu yerdan. Chiqib ketishi hisobiga bizda hosil bo'ladigan mahsulot aynan mana shu xlorni o'rniga NH2, ya'ni amino guruh kelib joylashadi. Hop, NH2 kelib joylashdi. Demak, plus H xlor kelib chiqadi. Agar bu yerda galogenlarning miqdori agar bir bitadan ko'p bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bir nechta bo'ladigan bo'lsa, demak, barchasiga amiyak ta'sir ettirish hisobiga mahsulotlar ajralib chiqaveradi. Demak, mana shu yerga xlor qo'yishimiz mumkin, xolasak bu yerga ham qo'shishimiz mumkin, xolasak bu yerga. Xullas kalom, mana shu zanjirni bironta bir qismiga galogen joylashish mumkin. Endi xlor bo'lmasa, brom, yod joylashish mumkin. Agar 2ta galogen bo'ladigan bo'lsa, siz 2ta amiyak ta'sir ettirasiz. Shuni o'rtada, demak, o'sha qismlar o'rniga amino gruppani olib borib joylashtirasiz va shuni hisobiga bizda karbon E aminoksata sintez qilinayotgan bo'ladi. Demak, mana bu yerga NH2 keladigan bo'lsa, endi bu yerga NH2 gruppa keladi. Ko'ryapsizmi? Endi o'rtada 2ta H xlor hosil bo'layotganligini ham ko'rsak bo'ladi mana reaksiya natijasida. Tushunarlimi? Demak, mana shu biz uchun ikinci usuli hisoblanadi. Endi uchinchi olinish usulini ko'ryapmiz. U qanday bo'ladi? Aytaylik, to'yinmagan bizda karbon kislotalar mavjud. To'yinmagan karbon kislotasi. Mana bu mahsulotga biz amiyak qo'shyapmiz mana. Amiyak qo'shishligimiz natijasida reaksiya biz o'ylayotgan Markovnikov qoidasidan teskari jarayon yuz beradi. Odatda bunaqa brikish reaksiyalari Markovnikov qoidasiga asoslangan holatda amalga oshadi. Xlorid kislotasi, suv qo'shishimiz, to'g'rimi? Qo'shib olgan. Endi amiyak qo'shadigan bo'lsak, shu Markovnikov qoidasi teskari amaliyotga ega bo'ladi. Ya'ni vodorod odatda mana bu yerda 2ta vodorodi bor edi. Mana buni esa 1 dona vodorodi bor. Mana bu amiyak tarkibidagi vodorod, 1ta vodorod vodorodi ko'piga borish kerak edi. Lekin vodorodi oziga vodorod keladi. Amino guruh esa qolgan, u vodorodi ko'piga boradi. Mana shu yerda nima hushyor bo'lasizki, aynan amino gruppani to'yinmagan bog'ga bir kishi Markovnikov qoidasiga teskari amalga oshiriladi. Demak, mana bu yerda endi mana bu yerda vodorodlar bor. Xo'p, bu yerda vodorod bor bo'lib turib, mana shu yerga endi NH2 gruppa kelib joylashgan. Tushunarlimi? Demak, barcha holatlarda qo'sh bog'larga Markovnikov qoidasiga teskari ravishda amino gruppani biriktirasiz. Demak, bu uchinchi olinish usuli. Birinchi holatda aytdikki, oqsillarni gidroliz natijasida hosil bo'ladi deylik. Biz kelinglar oqsillarni
En küçük bo'lgan tuzilma birliklerine biz peptidler deb nom beramiz. Dipeptid deb misolida ko'radigan bo'lsak, mana o'sha tarixiy nomenklatura bo'yicha glitsin deb nomlanadigan aminokislotamiz. Mana shu yerda turibdi. Buni karboksil grupası mana bunday holatda joylashadi va birinchi aminokislotani mana bu yerda NH2 turgan bo'lsa, nargi molekulani NH2 grupası bilan peptid bog' hisobiga bog' hosil qilgan bo'ladi va mana shu yerda endi karboksil guruh joyida turgan bo'ladi. Mana qarang, o'zi aslida mana bu bitta karbon kislota aminokislota bo'lgan, mana bu ham bitta aminokislota bo'lgan o'zi alohida. Endi o'rtada mana shu hosil bo'lgan qayerda mana shunaqa holatda bog'ni ko'rsangiz, bu bog'ni nomini peptid bog' deb nomlaysiz. Aynan shu peptid bog' hisobiga bog'langanligi uchun, demak biz buni ikkita aminokislota bir-biri bilan bog'lanayotganligi uchun dipeptid deyiladi. Dipeptidning ichida nechta peptid bog' bo'ladi desa, bitta peptid bog' bo'ladi deb tushunasiz. Tushundingizmi? Demak, ana endi mana shu aytaylik, bu oqsilning boshlanishi hisoblanadi. Tushundingizmi? Mana shu oqsilning boshlanishi shu bilan davom etib ketaveradi, uzun bo'lib, zanjir bo'lib, polikondensatlanish hisobiga. Demak, endi bunga biz suv qo'shyapmiz. Mana gidroliz deb aytayapmiz-ku, to'g'rimi? Demak, gidroliz qiladigan bo'lsak, aynan shu holatda demak vodorod va OH qismlar o'z kerakli qismlariga yetib boradi. Ya'ni mana bu OH qayerga kelib joylashadi? Demak, ko'rib turibsiz, karbon kislotani yetishmayotgan qismini to'yintiradi. Demak, mana bu vodorod esa aynan NH2 guruhni to'yintiradi. Kechirasizlar, mana bu yerda bitta uglerodimiz qolib ketibdi orada. Mana bu yerda ham mana uglerod bor. Ana undan keyin SOH bilan bog'langan. Tushundingizmi? Mana mash qolib ketgan ekan. Xo'p, endi birikish natijasida demak bizda hosil bo'layotgan mahsulotlar, demak ikkalasi ham alan endi maniki glitsinniki bo'lganligi uchun ikkita glitsinga aylanib qoladi endi bu. Bular ikkalasi ham bir-biridan ajrab turib. Demak CH2 mana bu yerda NH2. Xo'p, COOH dan ikkita chiqdi mana. Ko'rdingizmi mana shu mahsulotimiz olingan mahsulot. Yana bitta shunaqa bor edi, shuning uchun men ikkita oldinga qo'yib qo'yverdim. Agar mana shunaqa holatlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, agar mana shunaqa holatlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, nechta bo'lsa, ana shuncha mahsulotimizni hosil qilaveramiz. Shuncha bo'lakka bo'linib ketaveradi. Mana endi aminokislotalarni fizik va kimyoviy xossalari bilan tanishib chiqamiz. Fizik xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, barcha aminokislotalarning agregat holatlari qattiq va o'ta ham o'sha shirin tamga, mazaga ega bo'lgan moddalar bo'ladi barchasi. Shuning uchun ularni o'sha dastlabki vakilining ham nomi glikokol, ya'ni ikkita uglerodtan iborat bo'lgan aminokislotaning nomini glikokol deymiz. Mazasi o'sha shirin tamga ega bo'lgan holatda shu so'zini ma'nosi ham mana shu ma'noni beradi. Xo'p, endi ularni eruvchanlik masalasida to'xtaladigan bo'lsak, aminokislotalar suvda yaxshi eriydi, juda ham yaxshi eriydi, lekin organik erituvchilar, spirtlar, boshqa shu efirlar kabi organik erituvchilarimizda unchalik yaxshi erish imkoniyatiga ega bo'lmaydi, shuning uchun yomon eriydi deb aytiladi. Xo'p, endi kimyoviy xossalarini esa biz demak qanday ta'sirlarga ega, barcha shu holatlar bo'yicha ko'rib chiqamiz hozir. Demak mana barcha o'sha aminokislotalarimiz tarkibida, demak asosan men monoamin va monokarbon kislotani misolida yozyapman. Karbon kislotasi kislota xususiyatiga ega bo'lganligi uchun o'zini tarkibidagi aynan gidroksil guruhining ichidagi vodorodlar harakatchan bo'ladi, to'g'rimi? U tezda chiqib ketish imkoniyatiga ega. Endi shu bitta molekulani ichida ham amino gruppa borligi uchun amino gruppani o'tdikki, bular organik asoslar hisoblanadi. Bunda asos xossasi bor. Mana bu qismda esa kislota xossasi bor. Endi ikkalasi ham
Bitta molekulani ichida bo'lganligi uchun molekulada ichki tuz hosil bo'ladi. Ichki tuz hosil bo'lishi aynan mana shu vodorodni NH2 grupaga, ya'ni amino grupaga kelib qo'shilishi natijasida yuzaga keladi. Va natijada, demak, mana bu hosil bo'layotgan ichki tuzni ko'rishimiz mumkin. Mana shu tuz hisoblanadi. Endi organik birikmalarni amfoterlari kimlar degan savol ham bo'larida oldin. Bular albatta aminokislotalarga to'g'ri keladi. Chunki ularni tarkibida asos xossasiga ega bo'lgan mahsulot borligi uchun ular kislotalar bilan bemalol reaksiyaga kirishaveradi. A endi karboksil gruppasi borligi uchun u, demak, asoslar bilan reaksiyaga kirishaveradi. Ya'ni ishqorlar bilan ham barcha shunaqa asos imkoniyatlariga ega asos imkoniyatlarini bizga ko'rsataveradi reaksiyalar natijasida. Xo'p, agar mana bunday holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni karboksil gruppa ham bor, mana bu o'zi aminokislota bu, faqat endi amino gruppalarda soni bittadan ortiq bo'ladigan bo'lsa, ya'ni diamino monokarbon kislota bo'ladigan bo'lsa yoki boshqacha holatda bo'ladigan bo'lsa ham, bunday karbon aminokislotalarni suvli eritmalarida pH qiymati, ya'ni muhitni kislotaliligini ko'radigan bo'lsak, albatta 7 dan katta qiymatga ega bo'ladi. Ya'ni boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, muhit ishqoriyroq bo'ladi. Ishqoriyligi, mana qarang, asos xossalar yuqoriligi uchun pH qiymati 7 dan katta. Agar shu holat teskari bo'lib, agar o'sha aminokislotaning tarkibida karboksil gruppalar soni bittadan ortiq bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 2 ta bo'ladigan bo'lsa va nisbat hisobida amino birikma, amino funksional gruppa yutqizib qo'yadigan bo'lsa, demak, bunday eritmalarda pH qiymati 7 dan kichik bo'ladi. Yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, qisman kislotalilik muhitini tashkil qiladi. Chunki mana bu qism bilan mana bitta ikkalasi bittadan bir-birini neytrallaydigan bo'lsa, mana bu g'olib chiqadi. Shuni hisobiga eritmani muhiti kislotaliligi qisman bilinib qoladi. Tushundingizmi? Demak, lakmus eritmasini o'sha qizartirish imkoniyatlariga ega bo'lib qoladi. Mana shuni holatda, demak, tushunishingiz kerak bo'ladi fizik va kimyoviy kimyoviy xossasini, demak, dastlabkisini. Tushunarli-ya? Endi ikkinchi xossasida esa biz aynan tuzlar hosil bo'lishini ko'ramiz, faqat ichki tuzlar emas, tashqi bironta bir reagent qo'shish hisobiga yuzaga keladigan tuzlarni ko'rib chiqamiz. Endi birinchi bo'lib o'sha odatiy monoamino monokarbon kislotadan misol yozaveraylik mana. Mana buni tarixiy nomenklatura bo'yicha alanin ham deyiladi. Yana bir qator yozib qo'yaman. Aytdik yuqorida ham bularning tarkibida ikki xil funksional gruppa, ikki xil xossaga ega bo'lgan funksional gruppalar borligi uchun, demak, ikkalasiga ham tegishli bo'lgan kimyoviy reaksiyalarni amalga oshirishi mumkin. Masalan, shu holatni biz natriy gidroksid bilan reaksiyasini yozadigan bo'lsak, reaksiya boradimi? Albatta boradi. Bu asos. Uni tarkibida asos bilan ta'sirlashuvchi qism mavjud, ya'ni kislota. O'rtada borayotgan reaksiyani ko'ryapmiz, demak. Vodorodning o'rniga natriy metalli keladi. No, amino gruppa joyida turibdi, u bilan ta'sir bormaydi. E+ suvimiz ajralib chiqaveradi. Demak, odatiy bizni neytrallanish reaksiyamiz amalga oshdi. Tushunarlimi? Ana endi shu holatni biz kislota bilan ta'sirlashtiradigan bo'lsak, unda ham reaksiya mana shu ko'rinishda boraveradi. Demak, mana xlorid kislotasi bilan reaksiyasini ko'radigan bo'lsak, H xlor, demak, vodorodi mana bu qismga kelib joylashyapti. Shuni evaziga avvalgi aminokislotani asosga, ya'ni kationga aylantirib qo'ydi va o'zi xlorga aylanib, mana shu holatda bu ham tuz, mana bu ham tuz deb ataladi. Bu ham tuz o'rtoqlari mana mahsulotlar. Ko'rdingiz-a? Demak, ikkala holatda ham tuzlarni hosil bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin. Endi siz shunday tushuningki, karbon kislotalarida qanaqa kimyoviy xossalar bor edi. Barcha aminokislotalarning kimyoviy xossalarini deyarli barchasini albatta beradi aminokislotalar. Amino birikmalarni o'rgandik. Bu yakuniy qismlar deb tasavvur qilsangiz ham bo'laveradi. O'sha amino birikmani qanaqa kimyoviy xossalari bor bo'lsa, mana shu xossalarni aminokislotalarda ko'rishimiz mumkin. Sababi unda ham amino gruppa borligi uchun. Shuning uchun ayrim muhim muhimlari bilan biz tanishib chiqyapmiz xolos hozir.
Demek ketdik 3-chi kimyoviy xossasini ko'ramiz. Xo'p, demak, mana bu amin kislotamizga nitrit kislotasi ta'sir etadigan bo'lsak, bu yerda kimyoviy xossa amino birikmalarini kimyoviy xossasiga ega bo'lgan reaksiyani namoyon qiladi. Masalan, amino birikmaga nitrit kislota qo'shilishligi bu ularni sifat reaksiyasi hisoblanadi, to'g'rimi? Aynan shu sifat reaksiyasi mana shu yerda ham amalga oshyapti. Shuni evaziga mana yashil qism yo belgilab alohida siz uchun yuzini ko'rsatib qo'ydim. Vodorod, demak, mana bu yerdagi kislorod bilan suvga aylanyapti va azotlar azot molekulasiga aylanyapti va amino gruppaning o'rniga OH guruh kelib joylashyapti-da, oksikarbon kislotasi hosil bo'ldi mana. Ko'rdingizmi? Demak, buni nomini sut kislotasi ham deymiz. Oksikarbon kislotasi mana shu hosil bo'lgan. Aynan mana shundan hosil bo'layotgan. Tushunarli. Boshqa amino kislotalarda ham nechta amino gruppa bo'ladigan bo'lsa, ana shu amino birikmani amino guruhni o'rniga, demak, OH gruppani keltirib, uni oksikarbon kislotalarga aylantirishingiz mumkin. Dioksikarbon kislotalarga 3ta amino gruppasi bo'lgan bo'lsa, trioksikarbon kislotalarga ham aylanib ketaveradi. Endi bu amino kislota bo'lmay qoladi, boshqa moddaga aylanib ketadi. Tushunarlimi? Mana shu sizga, demak, 3-chi kimyoviy xossasi hisoblanadi. Hop, ana endi amino kislotalarini spirtlar bilan reaksiyasini ko'rib chiqamiz. Endi karbon kislotalar bilan spirtlar o'zaro Minshutkin qoidasi bo'yicha esterifikatsiya reaksiyasiga kirishishligi sizga ma'lum. To'g'rimi? Ana endi xuddi shu holat amino kislotaning tarkibida ham karboksil guruh borligi uchun shu karboksil guruh bilan etil spirti mana esterifikatsiya reaksiyasiga kirishib amino efirlar hosil bo'layotganligini ko'rishingiz mumkin. Mana amino efirlar, tushunarli bu holat sizga va suv ajralib chiqib ketyapti. Mana shu sizga demak endi 4-chi kimyoviy xossasi. Barcha qolgan holatlarda ham nechta karboksil guruh bo'ladigan bo'lsa, siz qo'shayotgan spirt ana shu karboksil guruhlarga ta'sir ko'rsatib, efirlar hosil bo'ladi. Hop. Amino kislotalarni yana biz bilishimiz kerak bo'lgan muhim kimyoviy xossalardan bittasi ularni dezaminlanishi, ya'ni amino gruppani molekuladan chiqarib yuborish. Mana shu holatlarni ko'rib chiqamiz qani. Birinchi holatini biz xo'p, bu dezaminlanishda ham 3 xil turi bor. Oksidlanib dezaminlanish, oksidlanmasdan dezaminlanish va nitrit ta'sirida dezaminlanish. Demak, 3 xil turini uchalasini ham ko'ryapmiz. Mana bu holat, birinchisi oksidlanib dezaminlanish. Aytaylik, mana bu amino kislotamiz. Glitsin deb yozaylik. Oksidlanib dezaminlaydigan bo'lsak, mana bu yerga glitsinmiz, alanin yozaylik. Mana bu yerga uglerodni biriktiraylik. Xo'p, buni oksidlab dezaminlayapmiz. Demak, oksidlanish qayerga ta'sir ko'rsatar ekan? Albatta, amino guruhga ta'sir ko'rsatadi va shuni hisobiga hosil bo'ladigan mahsulot mana bu yer endi keton gruppasiga aylanib qoladi. Ketokislotalarga aylanib qoladi. Tushundingizmi? Oksidlanib dezaminlanish natijasida ketokislotalar ajralib chiqadi. Xo'p, endi bu yerda azot va suv hosil bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin. Ana endi oksidlanmasdan dezaminlanadigan bo'lsa, aynan oksidlanmasdan dezaminlanish natijasida nimalar hosil bo'ladi? Xo'p, agar shu yerda NH2 guruhi bo'ladigan bo'lsa, bu yonidagi sherigi vodorod bilan olib chiqib ketadi vodorodni. Tushunyapsizmi? Shuni yerdagi vodorodni olib chiqib ketish hisobiga mana bu yerga endi qo'shboq kelib joylashadi. Va biz xulosa qilyapmizki, oksidlanmasdan dezaminlanish natijasida to'yinmagan kislotalar hosil bo'lib, demak, amiak gazi ajralib chiqadi. Tushunarli, mana shu holat kuzatiladi. Endi 3-chi holat bu nitrit kislota ta'sirida dezaminlanish. Mana bu yerga yozyapman endi nitrit kislota ta'sirida dezaminlanishdi. Buni haliginda ham ko'rdik. Demak, nitrit kislota qo'shadigan bo'lsangiz NH2 turibdi plus nitrit kislota reaksiyasini yana qaytadan yozyapman. Nitrit kislota. Xo'p, mana bu yerga nima keladi dedik? OH guruhi kelishi hisobiga oksikarbon kislotalari hosil bo'ladi. Mana oksikarbon kislotasi
OH geldi. Plus yine oşa azot suğumuz acıralıp çıkıyor. Görüyorsun mu? Demek 3 xil dezamillanish reaksiyasini siz bilishingiz kerak. Birinchi holatni oksidlab dezamillash, oksidlamasdan dezamillash va nitriksil ta'sirida dezamillash. Mana sizga yana bir kimyoviy xossalari. Xo'p, sizlar bilan aminokislotalarning kimyoviy xossalarini yakunladik. Barcha kimyoviy xossalarini, demak, asosiy kimyoviy xossalari ko'rib chiqildi. Ana endi mana oqsillar tarkibida uchraydigan barcha aminokislotalar, ya'ni bu yerda 20 xil aminokislota mavjud, 20 ta. Mana shu aminokislotalarning barchasi biz organizm, tirik organizmlar uchun kerakli bo'lgan oqsillar tuzilishida eng asosiy birlamchi o'rin tutadigan monomerlar hisoblanadi. Xo'p, ana endi e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, barcha aminokislotalarimizni alfa aminokislotalar ekanligini bilishimiz mumkin. Aynan karboksil gruppadan keyin birinchi holatdayoq NHga kelyapti. Hammasida shunaqa. Shuning uchun hali avval ham aytdim, aminokislotalar oqsillarni tashkil qiladi va barcha oqsillar tarkibida alfa aminokislotalar mavjud deyildi. To'g'rimi? Qarang, mana hatto mana bu ko'rinishida ham ko'radigan bo'lsangiz, karboksil gruppani yonida, ya'ni birinchisida ikkinchi uglerodda NHga gruppa turibdi. Demak, bu holat alfa holat deb ataladi dedik, to'g'rimi? Demak, istalganini keltiradigan bo'lsak ham shu holat. Endi siz bu yerda ko'rsatilgan 20 xil aminokislotani barchasini yodlaysiz. Hozir, demak, videoni pauza holatiga keltirsangiz, demak, sizga bu holat ko'rinadi va siz shuni yozib yodlaysiz va sizga yana qo'shimcha ravishda bu elektron holatdagisini ham yuboraman. Ko'rib albatta yodlashligingiz shart va majbur. Xo'p, ana endi davom ettiramizki, aminokislotalarni bir-biri bilan birikish natijasida nimalar hosil bo'ladi dedik? Oqsillar hosil bo'ladi dedik. Demak, endi sizlar bilan oqsillar mavzusini ko'rib chiqamiz. Oqsillar esa o'rganishimiz shundoq ham majbur bo'lgan soha hisoblanadi. Buni ham biologiyada sizga ahamiyati bor, ham kimyoda ahamiyati bor sizga. Tushunarlimi? Demak, oqsillarni boshladik. Xo'p, oqsillar alfa aminokislotalardan tashkil topgan yuqori molekulyar birikmalar hisoblanadi. Bu oqsillarni tarkibida barcha aminokislotalar peptid bog'lar hisobiga bir-biri bilan bog' hosil qiladi. Agar mana shu peptid bog'lar hisobiga bog'langan aminokislotalarni soni, aminokislotalarning soni 10 tagacha bo'lsa, ya'ni 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, xullas 10 tagacha aminokislota bir-biri bilan peptid bog'lar hisobiga bog'langan bo'lsa, biz oddiy buni peptidlar degan nom bilan nomlaymiz. Tushunarlimi? Demak, eng kichkina o'sha oqsilni boshlanishi uchun o'sha fundament bo'lib turgan mahsulotlarni biz peptidlar derkanmiz. Ana endi agar bularni qiymati ortib borgan sari, ya'ni peptidlar ham bir-biri bilan bog'lanib, polipeptidlar hosil bo'ladi. Ana endi polipeptidlarning soni, demak, ortib kattalashgandan keyin oqsil molekulasiga aylanayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi mana biz o'sha holatni bir aminokislotaning ikkitasini bir-biri bilan bog'lanayotgan holatini ham bir qator takrorlab olaylik. Demak, mana bizda glitsin turibdi. Glitsin formulasini bilamiz endi biz. Demak, NH2 qilib yozyapman mana. Xo'p, bu yerda endi uglerod va undan keyin glitsin deyman. Glitsin. Demak, mana bu holatni yozdik. Buni endi sizga struktura ko'rinishida yozadigan bo'lsak, chunki peptid bog'liq holatini ko'rishimiz kerak-ku biz hozir mana. Demak, uglerod mana bu yerda kislorod bor. Xo'p, bu yerda esa OH turibdi. Mana karboksil gruppani yozib oldim xullas. Va bunga qo'shilayotgan ikkinchi xuddi shunaqa glitsin molekulasi. Demak, azot NH2 uglerod va OH. Xo'p, ana endi shu yerda
kuzatilayotgan holatga e'tibor qaratinglar. Mana bu yerda azotni 2 dona vodorodi mavjud. Shu 2 dona vodorodni ham yana sizga mana bunday holatda yozyapmiz. Demak, bittasini bu yoqqa ajratib yozdim. Mana bittasini bu yoqqa mana. Xo'p, ana endi shu yerda mana bu karboksil guruhni vodorodi karboksil guruhni qismi amiakni amino gruppani vodorodi bilan o'zaro suv hosil qilib chiqib ketadi tashqariga. Demak, suv ajralib chiqdi. Agar ikkita mahsulot bir-biri bilan reaksiyaga kirishsa, suv ajralib chiqadigan bo'lsa, bu aynan polimerlanishda asosi bo'ladigan bo'lsa, nomini polikondensatlanish deysiz. Polikondensatlanish ikkita mahsulot bir-biri bilan birikkanda, bir turdagi mahsulotlar bir-biri bilan birikkanda suv ajralib chiqsa yoki birorta bir mahsulot yana boshqa mahsulot ajralib chiqadigan bo'lsa polikondensatlanish deb nomlanadi va shu yerda hosil bo'lgan mahsulotni endi yozyapmiz. Birinchi peptid mana NH2 uglerod, demak undan keyin yana bitta uglerod turibdi. O bo'ldi. Undan keyin azot vodorod turibdi mana bu yerda. Ko'ryapsizmi bu qismni yozyapman. Endi bu yerda mana COO H holatda joylashtiryapmiz. Ko'ryapsizmi nima? Ana endi shu yerda aynan mana bu qismni nomini peptid bog' deb nomlaymiz. Tushunarlimi? Demak, mana shu qismda yuqorida ham aytdik, qayerda ko'rsangiz peptid bog' hisoblanadi. Endi buni nomi qanday nomlanadi? Birinchi peptidni nomlanishi hatto mana oqsilni dastlabki ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Xo'p, qaysi aminokislota edi mana bu? Bu demak glitsin aminokislotasi edi. Buchi bu ham glitsin aminokislotasi edi. Endi ikkalasi bir-biri bilan peptid bog' orqali bog'lansa glitsil glitsin deb nomlaysiz. Tushunarlimi? Demak, birinchisi il qo'shimchasi qo'shilar ekan, keyin birinchisiga glitsil mana glitsil glitsin. Agar bu yerda alanin bo'ladigan bo'lsa, alanil, alanin. Tushunyapsizmi? Oxiri mana glitsin bo'lib tugaveradi. Agar shu yerda 3 ta bo'ladigan bo'lsa, desa, glitsil, glitsil, glitsin. Tushunarlimi? Agar mana shu holat ketadigan bo'lsa. Agar undan ham ko'p bo'ladigan bo'lsa, nechta aminokislota bo'lishidan qat'iy nazar, yakunini o'sha aminokislotaning o'zining nomi bilan nomlaysiz-da, qolgan qismlar barchasi il, il, il bo'lib tugaveradi. Agar nima hosil bo'lish paytida, demak, alanin qatnashayotgan bo'lsa, mana alanin xo'p, glitsin qatnashyapti, keyin leitsin qatnashayotgan bo'lsa, mana shu holatda oxiri bandni nomlaymiz, qarang. Alanil, glitsil, leitsin. Alanil, glitsil, leitsin. Ko'rasizmi? Oxirini in tugatasiz, qolgan qismlari barchasiga il qo'shimchasini qo'ysangiz bo'ldi. Mana sizga peptid hosil bo'lish jarayonini ko'ryapsiz. Tushunarlimi? Demak, mana shu tartibda oqsillar shakllanadi. Oqsillarni tarkibidagi mana bu elementlarni doimiy, demak, qiymatlari, ya'ni o'rtacha qiymatlari uglerod 50-52% atrofida, azot 15-18, o'rtacha endi 16% azot uchraydi deyiladi. Vodorodni mana shuncha foizligini, oltin gurtni yarim 2% uchrashligini ham qarang, oltin gurt borligini ham уже ma'lum bo'lyapti. Oqsillarda tarkibida. Demak, kislorod 19-24%gacha uchrashligi mumkin oqsillar tarkibida. Ana endi xo'p, qolgan ma'lumotlar, ya'ni siz bilishingiz kerak bo'lgan juda ham muhim, demak, ma'lumotlardan bittasi aynan oqsillarni agar birorta bir tashqi ta'sirlar, qizdirish, mana shunaqa natijasida biz ularni denaturatsiyaga uchratishimiz mumkin. Bilamiz, denaturatsiya nima ekanligini biologiya kursidan ham ma'lum. Oqsil o'z shaklini yo'qotadi. Ya'ni oqsillarda biologik faollik yoki tuzilma birliklarini hosil qilish imkoniyatlari mavjud bo'ladigan bo'lsa, aynan shu xususiyatlar yo'qoladi. Oddiy tuxumni qizdirib qaynatadigan bo'lsangiz, ular denaturatsiyaga uchrab o'z formasini yo'qotadi. Ana endi odamning tanasidagi teri oqsillari, mana shularda agar biz teri kuyadigan bo'lsa,
Onu bilamiz ki qayta tiklanadi. Endi tuxum oqsilini siz qizdiradigan bo'lsangiz, u qayta tiklanmaydigan denaturatsiya deyiladi. Tushundingizmi? Demak, denaturatsiyaning ikki xil turi bor ekan. Tiklanishi mumkin ekan qayta tiklanmasligi mumkin ekan. Ikkalasiga ham bittadan misol keltirib o'tdim sizga. Xo'p, ana endi oqsillarni strukturalari bor. Ya'ni oqsillar yuqori molekulyar birikmalar bo'ladi-da, ularda demak strukturalari. Odatda o'sha oqsil strukturasining tarkibida 50 ta va undan yuqori holatda peptid bo'ladigan bo'lsa, biz buni o'zi oqsil deymiz. Tushunasizmi? Shuni oqsil deymiz. Peptidlarning soni 50 tadan yuqori bo'lishi kerak. Agar 10 tagacha bo'ladigan bo'lsa, buni oliga peptidlar deymiz. Undan ko'payadigan bo'lsa, peptidlar degan nom olinadi va peptidlarning bir necha xillarini bir-biri bilan bog'lanish natijasi esa oqsillar hosil bo'ladi. Peptidlar unda 50 tadan yuqori bo'lar ekan. Ya'ni bog'lar, peptid bog'lar. Xo'p. Birlamchi strukturasi deyilganda oqsilni, demak 4 ta strukturasi bor. Birlamchi strukturasi deyilganda aynan aminokislotalarni prosta shunchaki uzun zanjir hisobida bir-biri bilan bog'langanligini ko'rishimiz mumkin. Mana bularni aminokislotalar deb hisoblaydigan bo'lsangiz, bular hammasi o'sha peptid bog'lar hisobiga bir-biri bilan mana bunday qilib kontakt hosil qiladi. Shu holatdagi uzun zanjirni biz nima derkanmiz? Peptidlar deb nomlaymiz. Tushundingizmi? Ana endi bular 50 tadan oshgandan keyin yana qaytarib aytayapmiz, oqsillarga aylandi. Eng sodda tuzilishga ega bo'lgan oqsillar shu ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, ana endi ikkinchisi. U qanday bo'ladi? Mana shu holat sekin tarmoqlanishini boshlaydi. Ya'ni spirallanish boshlanadi degani, agar o'sha oqsildan iborat bo'lgan mana bu tuzilma mana shunday holatda joylashsa, ikkinchi bir xuddi shu ko'rinishdagi tuzilma bilan o'zini, demak, spirallarini hosil qilishni boshlaydi. Uchlamchi strukturasi eng biologik faol bo'lgan strukturasi hisoblanadi-da, mana shu yerda peptidlar o'zaro spirallanish natijasida, mana spirallanish natijasi o'rtada ko'priklar paydo bo'ladi. Qanday ko'priklar? Ular masalan, mana bu qismida, ya'ni o'sha spirallanishni sizga qanday tushuntiraylik? Xo'p. Aytaylik, mana bunday holatda bir-biri bilan spiral hosil bo'lyapti. Mana shunday ko'rinishda. Bular hammasi o'sha oqsildi molekulasi. Xo'p, ana shu yerda qarang, mana bu zanjir bilan mana bu zanjirni o'rtasida joylashgan funksional gruppalar. Agar mana shu birinchi qismda karboksil guruhi joylashadigan bo'lsa, ikkinchi qismda amino guruh joylashadigan bo'lsa, shu o'rtasida hosil bo'ladigan bog'. Qarang, bittasi asos, bittasi kislota bo'lgani uchun tuz ko'prik deyiladi. Tushundingizmi? Tuz ko'prik. Agar mana shu holatda karboksil guruhi bu holatda OH bo'ladigan bo'lsa, biz buni murakkab efir ko'prigi deymiz. Tushundingizmi? Murakkab efir ko'prigi. Xo'p, agar bu yoqdagi oltin gugurt, ya'ni sulfid bog'i bilan bu yoqda ham sulfid bo'ladigan bo'lsa, ikkalasining o'rtasida hosil bo'lgan kontaktni esa disulfid ko'prigi degan nom bilan nomlaymiz va aynan shu ko'priklar spiralni bir-biri bilan ushlab turish vazifasini bajaradi. Demak, mana shu holatda, demak, uchlamchi strukturani biz biologik eng faol strukturasi hisoblanib, mana shunday ko'priklar bo'lishligini bilyapmiz. Xo'p, davom ettiramiz. Endi to'rtlamchi strukturasi. Demak, mana bu yerda o'sha oqsillar molekulasini mana bu qismini uchlamchi struktura deymiz. Mana hozir ko'priklar hosil bo'lib, mana shularning orasida ko'priklar mavjudligini ko'rsak bo'laveradi. Mana shuning hisobiga bular spirallar hosil qiladi, yirik spirallar. Ko'pgina peptidlar, polipeptidlar. Tushunarlimi? Ana endi mana shunaqangi uchlamchi strukturalarni ko'pginasi, ya'ni yig'ilgan holatdagisi to'rtlamchi struktura deb ataladi. Bu yerda qaranglar, bir necha o'nlab uchlamchi strukturalar mavjud. Mana shu uchlamchi strukturalarning summasi, ya'ni yig'indisini biz to'rtlamchi struktura deb nomlaymiz. Tushunarli-a? Mana shunday holatda tasavvur qilasiz va bular o'ta ham yuqori molekulyar massaga ega bo'lgan polimer birikmalar bo'ladi. Xo'p, endi sizlar bilan oqsillarni rangli reaksiyalar bor. Bu sifat reaksiyalari deymiz. Qayerdan biz o'sha mahsulotning tarkibida oqsil borligini
bilib olishimiz mumkin bo'ladi mana shu reaksiyalar hisobiga. Hozir men sizga shularni ham tushuntirib beraman. Oqsillarning sifat reaksiyasini birinchisi bu ksantoprotein reaksiyasi. Ksantoprotein reaksiyasida aynan aromatik yadro oqsil tarkibida bormi yoki yo'qligini aniqlash mumkin bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, har bitta o'tkazilayotgan sifat reaksiyasini, oqsillarda o'tkazilayotgan sifat reaksiyasini vazifasi bor o'zini. Demak, birinchi ksantoprotein reaksiyasi, demak, oqsillardagi aromatik aminokislota, o'sha aromatik yadro borligini isbotlash uchun o'tkaziladi. Demak, qo'shilayotgan birinchi o'rni nitroksida qo'shiladi, konsentrlangan. Nitroksida qo'shilishi natijasida aromatik yadroga nitrat nitrolanish yuzaga keladi aromatik yadroda va mana shunday ko'rinishdagi nitro birikmalar hosil bo'ladi. Yadro aromatik yadroni formasiga qarab turib, tushundingizmi? Demak, mana aynan tirozinda mana shu hodisa kuzatilyapti. Demak, sariq rangli dinitro tirozin, demak, hosil bo'layotganligini ko'ryapsiz. Ana endi agar bunga amiak ta'sir ettirilsa esa, amiak qo'shilganda mana bu amiak asos bo'lganligi uchun karboksil guruhga ta'sir ko'rsatadi va bu mahsulotni endi pushti rangga aylantirib qo'yadi. Tushunasizmi? Rangi endi boshqacha pushti rangga aylanib ketadi. Shuning uchun rang o'zgarishiga yaxshilab e'tibor bering. Ksantoprotein reaksiyasi birinchi rang sarg'ayadi. Sarg'ayishdan so'ng yana amiak qo'shib qo'ydigan bo'lsangiz, pushti rangga kirib ketadi. Agar shunday ham isbotlash iloji bo'lmasa, oxir amiak qo'shasiz endi. Tushunarli. Ksantoprotein reaksiyasi aromatik yadro borligini isbotlash uchun qo'zilar ekan. Demak, ikkinchisi endi. Oqsillarning sifat reaksiyasidan ikkinchisi, demak, mana bu biuret reaksiyasi deyiladi. Biuret reaksiyasida mis tuzlari ishtirokida ishqorlar qo'shiladi. Ya'ni misk sulfatni natriy gidroksid bilan birga aralashmasini tasvirlasangiz, misk sulfat natriy gidroksid reaksiyasiga kirishib, misk gidroksidga aylanib oladi, natriy sulfat chiqib ketadi. Aynan shu misk gidroksid oqsillarni, agar istalgan demak oqsilimizni tarkibida demak peptid bog'lar bor, to'g'rimi? Buni vazifasi, buni missiyasi aynan nimani peptid bog'larini borligini aniqlash hisoblanadi buni asosiy vazifasi. Tushundingizmi? Endi peptid bog'ga misk gidroksid ta'sir ettirib, mana bunday ko'rinishdagi, demak, komplekslarni hosil qiladi. Ya'ni xilatlar deyiladi bu holat. Demak, fiolet va binafsha rangli mahsulotlar hosil bo'ladi. Rangini o'zi fioletli rangga aylanayotganligidan ham buni tarkibida bor peptid bog' borligini bilish mumkin. Demak, buni vazifasi qaytarib aytyapmiz. Peptid bog'ini miqdorini aniqlash uchun bo'ladi. Agar mana shu oqsilni tarkibida dipeptid bo'ladigan bo'lsa, ya'ni rangni ko'k rangga o'zgarayotganligini ko'rsak bo'lar ekan. Yodlaysiz bu ma'lumotlarni biuret reaksiyasi bo'yicha. Agar tripeptid bo'ladigan bo'lsa, binafsha rang. Endi yuqori peptidlar esa rangni qizil rangga o'zgarayotganligini ko'rsak bo'ladi. Tushunarli biuret reaksiyasi. Mana shu holatda yodlaysiz. Xo'p, mana endi Milon reaksiyasi, bu ham sifat reaksiyasi hisoblanadi. Oqsillarga o'sha smob bir nitratni nitrat kislotadagi aralashmasini ta'sir ettirish aynan mana shu Milon reaktivi deb ataladi, eslab qolinglar. Xo'pmi? Endi shuni ta'sir ettirganimizda buni missiyasi nima? Buni vazifasi aynan oqsil tarkibida fenol yadrosi borligini isbotlash. Tushundingizmi? Aynan shu holatda uchun biz Milon reaktividan foydalanamiz. Agar shu aralashmani ta'sir ettiradigan bo'lsak, masalan, tirozinni borligini aniqlash uchun aynan tirozinni fenol yadrosi borligini ko'rishimiz mumkin. Demak, mana bu yerda dinitrotirozinni smobli tuzi hosil bo'ladi. Buni rangi qizil rangga aylanadi. Tushunasizmi? Endi shu qizil rang aynan o'sha tirozinni hosil bo'lganligini belgisi. Bu cho'kma emas, eritma holatida, erigan holatda mavjud bo'laveradi. Demak, keyingi sifat reaksiyasi. Endi keyingi kimyoviy xossasini tushuntirish juda ham oson. Nima uchun? Sababi aynan oqsillarga agar oltin gugurti bor bo'lgan oqsillarga, tushunasizmi? Agar birorta bir oqsil tarkibida oltin gugurt mavjud bo'ladigan bo'lsa, siz qo'rg'oshinli birorta bir mahsulot ta'sir ettiradigan bo'lsangiz, mana oltin gugurti bor oqsilni ajratib olyapman o'ziga. Smobni, qo'rg'oshinni
Burada bir eritmesi. Çünkü mi? Kurvaşın nitrat tuzları. Ama təsir ettirgenimizde hasıl bo'ladiganlarsa qora çökme eritme tübüge çökme bo'lib tushadi. Mana şu renk qora çökme. Aynen altın gugurt borligini ispatlaşı üçün o'tkaziladigan sıfat reaksiyası hisoblanadi. Çünkü sulfigidril reaksiyası deyiladi bu. Bu ham bitta kachistivni reaksiya sıfat reaksiyalardan bittasi. Sulfigidril. Tushunarli. Hosil tarkibida oltin gugurt borligini aniqlash uchun. Oxirgi demak mana sifat reaksiyasi bu ningidrin reaksiyasi deyiladi. Mana bu aynan bironta bir aminokislotaga ningidrin ta'sir ettiradigan bo'lsak, bu yerda reaksiya natijasida karbon tangidrid, ammiak gaz natural chiqayotganligini, aldegid hosil bo'layotganligini bilamizda, uje aynan oq aminokislota ekanligini, demak mana shu oqsil tarkibida qaysi aminokislotalar borligini o'shalarning miqdoriga qarab turib, mana bu yerda demak aldegidlar yoki ammiak karbon tangidridning miqdorlari nisbatiga qarab turib biz qaysi oqsil ningidrin reaksiyasiga kirishayotganligini bilsak bo'laveradi. Demak bunda qanaqangi belgi kuzatiladi? Endi mana bu hosil bo'lgan qaytarilgan ningidrinni o'zaro ammiak bilan reaksiyasi natijasida hosil bo'lgan mahsulotlar buyog'i hozir siz uchun dopamin qo'shimcha ma'lumot, lekin mana bu yergacha bo'lgan qismi aynan mana bu qaytarilgan ningidrinni rangini binafsha ko'k rangli kondensatlangan mahsulot sifatida ajralib chiqayotganligidan demak bilsak bo'laveradi. Tushunasizmi? Demak mana bu mahsulotning hosil bo'lishligi biz uchun sifat reaksiyasining belgisi. Mana bularni ajralib chiqayotganligidan ham bilsak bo'laveradi. Ningidrin reaksiyasi ekanligini. Tushunarli. Xo'p, ana endi bo'ldi. Foliy reaksiyasi qolyapti sizga. Foliy reaksiyasi qanday bo'ladi? Bu ham alohida bitta sifat reaksiyasidan bittasi. Uni ham hozir mana siz bilan ko'rib chiqamiz. Mana foliy reaksiyasi bu yerda aynan oltin gugurti bor bo'lgan mahsulotlarga, sisteinga masalan oltin gugurti bor ta'sir etadigan bo'lsangiz, ishqoriy muhitda ishqoriy eritmasini qo'shadigan bo'lsangiz, reaksiya natijasida demak ishqor aynan aminokislota tarkibidagi oltin gugurtli mana sulfid holatini o'ziga biriktirib natriy sulfidga aylanadi. Xo'p, shunda hosil bo'lib reaksiya yakunlanmasidan siz qurg'oshinli bironta qurg'oshinda eriydigan birota tuzini, suvda eriydigan birota tuzini ta'sir ettirasiz. Ta'sir ettirish natijasida asosiy maqsad bitta oltin gugurtni ajratib olish xolos, baribir maqsad. Oltin gugurt aynan qurg'oshin bilan birikma hosil qilib, mana qora rangli cho'kma hosil bo'lyapti, natriy gidroksidga aylanadi. Tushundingizmi? Oltin gugurt borligini isbotlanyapti bitta sisteinning tarkibida. Tushunarli va mana shu yerda mana qarang, sisteindan serin hosil bo'lyapti. Oltin gugurtini yo'qotgandan so'ng. Bu ham bitta demak foliy reaksiyasi ham oqsillar uchun sifat reaksiyalaridan biri bo'ladi. Demak, bugungi darsimiz demak oqsillar mavzusi yakunlandi. Keyingi darsga testlarini tahlili bilan davom ettiramiz. Asosan nazariya qismlar, adabiyotlarimiz tirkashib 10-sinf kitobini va Samad kitobini qo'shimcha ravishda o'qib yodlaysiz. Testlar aynan shu mavzular bo'yicha ketadi.